Hop, endi hozir bo'linish belgilari mavzusini o'tdik. Birinchi mavzuni tushuntirdim. Endi o'shunga doir misollardan ko'ryapmiz uzoq to'plamini 3-chi mavzusidan. Aytayapti, 5-chi misolda aytayaptiki, mana shu 5 xonali son deyapti. N bitta raqam, o'sha n doniga shunaqa raqam top deyapti, 9 ga bo'linsin deyapti. Tushundingizmi? Endi biz aytdik 9 ga qanday sonlar bo'lindimiz? 9 ga bo'linish qoidasini eslaymiz. Raqamlarni yig'imiz 9 ga bo'lingan son 9 ga bo'lindi. Demak, biz nima qilishimiz kerak hozir? Mana bu yerda raqamlar qo'shishimiz kerak. 7 ga 8 ni qo'shsam 15, 15 ga 5 ni qo'shsam 20, 20 ga 1 ni qo'shsam 21. Endi nima qilishim kerak men? 21 ga qanaqadir n raqamni qo'shishim kerak va bu 9 ga bo'linib borish kerak. Tushundingizmi? Endi 21 ga nechini qo'shsam 9 ga bo'linadigan son bo'ladi. 6 mi? Chunki 21 ga 6 ni qo'shsam 27 bo'ladimi? Demak, n barobar 6 degan qiymatida mana shu son 9 ga bo'linadi. Yaxshi. Endi 12-chi misolda aytayapti. Mana shu x, y, z sonlar berilgan. Shu x, y, z sonlarning hammasi 18 ga bo'linishini tekshiring deyapti. Ya'ni qaysilar 18 ga bo'linadi? 18 ga bo'linish qoidasini aytmadik biz. Nimaga? Biz o'zimiz keltirib chiqara olishimiz kerak o'shini. 18 ni qanday keltirib chiqaramiz? O'sh yodlagan qoidalarimiz bo'yicha. 18 ni misol uchun 6 ga 3 deyish mumkinmi? Mumkin. Demak, 6 ga 3 ga bo'lingan 18 ga bo'linadi deb qoida chiqaramanmi? Yo'q. Nimaga desangiz, biz 6 ni qoidasini yodlamaganmiz. Demak, biz 18 ni qoidasini 2 kara 9 deymiz. 2 ga ham 9 ga ham bo'lingan 18 ga bo'linadi deymiz. Demak, biz nimani tekshirishimiz kerak? Mana shu x, y, z sonlardan 2 ga ham 9 ga ham bo'linadiganini topa olsam, u 18 ga bo'linadi deyman. Xo'p. X 2 ga bo'linadimi? 2 ga bo'linadi. 9 ga chi? Shuni tekshiraylik. Endi 2 ga bo'linib 9 ga bo'linmasa, u son 18 ga bo'linmaydi. Ikkalasini bir vaqtda qanoatlantirish kerak. 9 ga bo'linsa raqamlaringizni qo'shing. 1 ga 0, 1. 1 ga 8 9, 9 ga 4 13, 13 ga 2 15. Demak bu 9 ga bo'linmaydi. Tushundingizmi? Demak x nima bo'ldi? 18 ga bo'linmaydi. Yaxshi. Keyingi misolga o'tamiz. Bu 10 darajasi 4 degani qaraylar. Necha degan? 10000 degan. 5 ni 149 ni 10000 ga ko'paytirsam 0 bilan tugaydigan son hosil bo'ladi. Tushundingizmi? Demak 0 bilan tugaydigan son nima bo'ladi? Juft bo'ladi-da u 2 ga bo'linadi. Endi raqamlaringizni topsa topsam-chi 9 ga bo'linishini tekshirish uchun. 9 ga bo'linadimi shu? 5 ga 4 ni qo'shaman. 9, 9 ga 9 ni qo'shsam 18. 9 ga ham bo'lindi. Demak y nima bo'ldi? 18 ga bo'lindi. Yaxshi. Z tekshiramiz. Z juft son. Nimaga? Oxiri 8 bilan tugagan juft raqam bilan, ya'ni 2 ga bo'linishi aniq. 9 ga chi deymiz. 9 ga. Raqamlarni qo'shaman. 3 ga 6 ni qo'shaman. 9, 9 ga 1 10, 19 ga 8 27. 9 ga ham bo'lindi. Demak, nima bo'lyapti? X yo'q. Y va Z 18 ga bo'linar ekan, X bo'linmas ekan deb ko'ramiz. Yaxshi. Endi 23-chi misolga e'tibor bersak, 23-chi misolda aytayaptiki, 471 ga qanaqadir 3 xonali son qo'shilgan, 200 nechidir, endi X o'rtada son bor. O'sha x topgin deyapti va qo'shtirib 471 ga 3 ga bo'linsang bo'linsin deyapti. Tushunarliya qoida. Endi 3 ga bo'linishi nima edi qoida? Raqamlarini yig'indisi 3 ga bo'linib qolsa 3 ga bo'linaveradi. Xo'p, hozir 471 3 ga bo'linadimi? 4 ga 7 ni qo'shaman 11, 11 ga 1 ni qo'shsam 12. Bu 3 ga bo'linadigan son ekan. Endi qarayman. Men 3 ga bo'linadigan songa yana 3 ga bo'linadigan sonni qo'shsam keyin 3 ga bo'linadigan son hosil bo'ladi. Tushundingizmi? Ya'ni mana bu yerdagi son ham 3 ga bo'linishi kerak. Xo'p, 200 qo'shsam 5, 5 ga nechini qo'shsam 3 ga bo'linadi. Tushundingizmi? Ya'ni 5 ga nechini dur qo'shishim kerak va mana shu 3 ga bo'linishi kerak. X nechi bo'lishi mumkin? X 1 bo'lishi mumkin, chunki 5 ga 1 ni qo'shsam 6 bo'lib 3 ga bo'linadi. X 4 bo'lishi mumkin. To'g'rimi? 5 ga 4 ni qo'shsam 9 bo'lib 3 ga bo'linadi. X 7 ham bo'lishi mumkinmi? 5 ga 7 ni qo'shsam 12 3 ga bo'linadi. Endi x 10 bo'lsa-chi? 5 ga 10 ni qo'shsam 15 3 ga bo'linadi. Bo'lishi mumkinmi x 10? Yo'q. Nimaga desiz, bu yerda x raqam. Raqamdan 0 dan 9 gacha xolos 10 bu sonib qoladi, ya'ni raqamdan raqam emas.
tushunizlar. Ya'ni biz bu yerdagi x to'ndagi bitta xonayu 0 dan 9 gacha raqamlardan foydalanamiz va u 3 ta qiymat qo'ysam men 470 ga qo'shib 3 ga bo'lsam bo'lina berar ekan. Nimadan foydalanayman? Asos 3 ga bo'linish belgisi. Ya'ni raqamlarni deng 3 ga bo'lingan ham 3 ga bo'linadi degan qoidaga qo'yamiz. Demak, misol tushunarli. Endi 33-misolga e'tibor beramiz. 33-misolda aytayaptiki, qanaqadir xonali son bor. Qanaqadir 12mi, 31mi va hokazo. Chunki x y deb oldim, xonali sondi. Undan deyapti. Raqamlari teskari tartibda yozib turib, ayrigan xuddi o'sha sonni. Misol uchun 31 desam, uni teskari yozilgan 10 ni cho'paladimi? 31 dan 10 ni deyapti go'yoki. Men shuni 31 demadimda, qanaqadir x y dan y o'rniga o'tadi, x o'rniga o'tib, y x ayrilyapti deb oldim. Tushundingizmi? Mana shu ayirma deyapti. Har doim nechiga bo'linadi deyapti. Tushundingizmi? Endi bu qanday misol, qanaqa ishlaymiz bu misolni desa, sonni xona birliklari bo'yicha yoyish degan gap. Bu tushunga qo'yib ishlaymiz. Ya'ni mana bu yerda qarang, x qanaqa xonada turibdi? 10 dan xonasi turibdi. U degani x ko'paygan 10 deb yozishimiz kerak. Ya'ni mana shu yerda x ta 10 tali bor. Tushunarlimi? Bu y qanaqa xonada turibdi? 1 dan xonasi turibdi, ya'ni plus y deb yozib qo'yishim mumkin. Endi undan ayirib olaman qaranglar. Y qanaqa xonada turibdi endi? 10 dan xonasi turibdi. To'g'rimi? Endi 10 y deb qolamiz shu joyda. Endi mana bu x bo'ladimi? Bu degani x 1 la xonasi turganligi uchun o'shincha x ni ayirib olishga to'g'ri kelib qoladi. Tushundingizmi shu joyga? Endi mana shu joyda qarang. 10 ta x dan bitta x tayarsan nima bo'ladi? 9 ta x bo'ladi. Bitta y dan 10 y tayarsanchi -9 y bo'ladi. Chunki 1 dan 10 tayaryapmiz-da -9 y bo'ladi. Endi qarang. Ikkalasi ham nechchi bor? Uni ko'paytiruvchi 9 bor. Men o'shini qavsni dishiga chiqaraman. 9 ni qavsni dishiga chiqarsam nima bo'ladi? X minus y degan ifodaga keladimi? Endi qarang. Mana shu ifodamiz, 9 ga karrali sonak. Biz qanday xulosaga kelamiz? Demak, mana shu ayirma har doim 9 ga bo'linadi. Qayerdan topyapti uni men? 9 ga karrali degan xulosaga kelib qolatiga kelib qoldi-yu. 9 ga karrali sonlar har doim 9 ga bo'linadi. Tushunarlimi? Endi bu yerda o'zimiz son qo'yib ishlasak ham bo'laveradi. Misol uchun, hozir 31 sonini olsam, uni teskari yozilgan nima bo'ladi? 13 o'lami 31 dan 13 tayarsan nima bo'ladi? 18 sonni chiqaramiz. Endi 18 soni 9 ga bo'linadi. 18 6 ga ham bo'linadi, 2 ga ham bo'linadi, 3 ga ham bo'linadi. Ya'ni bu yerda variantlar ko'payib ketib qoladi, variantlar. Shuning uchun bu misolni aniq ishlash uchun shu yo'l tutganimiz oson. Mana aniq 9 ga karrali son ekan bu, ya'ni 9 ga har doim bo'linadi degan xulosaga kelamiz. Xo'p, demak bu o'sha uzoq to'plamini 3-chi mavzudan qiyinroq bo'lgan misollarni yechilishi qolganlari nisbatan sodda, ya'ni shunga o'xshash bo'lishi mumkin. Xo'p, hammaga rahmat. Xudolasa davom etaveramiz bundan buyog'iga. Kuzatishda davom etamiz, hurmatli obunachilar.